Mujohiddin Salijonov degan birodarimiz, savol domla, iltimos tushuntirib bering, xalifalikni kim qaytib olib keladi debdilar. Xalifalik mavzusida har doim gaplashyapmiz. Bugun o'sha men bilgan kuzatishim bo'yicha, statistika bo'yicha Hizb ut-Tahrir jamoalari ancha g'imirlab qolgan. O'sha g'imirlab qolish oqibatida asosan savollar xalifalik to'g'risida bo'lyapti. Xalifalik islom ummatida Nabiy sallallohu alayhi va sallamning davrlaridan, u zot dunyodan o'tganlaridan keyin 30 yil davom etgan. U payg'ambar alayhi salatu va salomning bashoratlari bilan va undan keyin podshohliklar, zolimlar, undoqlar, bundoqlar bo'lishligi to'g'risida alohida ogohlantirganlar. Va oxirida summal xilofatu deganlar. So'ngra ya'ni ala minhajin nubuwa, nabaviy manhajga ko'ra xilofat bo'ladi deganlar. Buni ulamolar bir qancha ta'riflarini, bir qancha sharhlarini keltirishgan. Umumiy xulosaga ko'ra eng oxiri keladigan xalifa Imom Mahdiy bo'ladilar. Imom Mahdiyning ismlari Muhammad bo'ladi. Otalarining ismi Abdulloh bo'ladi. Shu Iroq, Shom, Suriya atroflaridan chiqadi degan gap bor. 15 yoshida Makka mukarramaga borib haj ibodatini qiladi. O'zining Mahdiy ekanligini 40 yoshda biladi. 40 yoshgacha o'zini Mahdiy ekanligini bilmaydi. Va u chiqqan paytida Dajjol, keyin Ya'juj Ma'juj, bunga o'xshagan qiyomatning katta alomatlaridan 7 ta alomatdan ba'zilari amalga oshgan bo'ladi. U kishining xilofati bayrog'i ostida musulmonlar jihodga otlanadi. Bu bor mavzu. Ya'ni bu bor mavzularning aqida matnlarida sobit ekanligiga hech kim shubha qilmaydi. Buni aytib qo'ymaganligimizning natijasida, aytgan ulamolar, ko'pchilik eshitmaganligi natijasida bugun Hizb ut-Tahrir jamoasi xalifani biz qurishimiz kerak degan ig'vosiga aldanib qolyapti. Xilofat keladi. Imom Mahdiyning bayrog'i ostida to'planiladi. Iso alayhi salatu vasallam Imom Mahdiyning bayrog'i ostida musulmonlar bilan birga jihod qiladi. Dajjolni o'ldiradi. Cho'chqani o'ldiradi, xochni sindiradi, jizyani bekor qiladi. Nasroniylarning barchasi musulmon bo'ladi. Bu tarixiy jarayonlar. Bularni siyosiylashtirib, to Imom Mahdiy kelguncha biz ham ozgina xalifa bo'lib olaylik deb qo'l ko'tarayotgan Hizb ut-Tahrir ozgina o'tirib tursin. Ularning ishi emas. Ya'ni bu siyosiy mavzuga, siyosiy maqomga burishlikka urinayotganlarning gaplarini ostida ilmiy kuch quvvat yo'q. Xilofatni o'rnatinglar degan ummatga buyruq yo'q. Buyruq yo'q. Ba'zi hadislar bor. Xilofatsiz. Xilofatsiz 3 kun dan ortiq yashab o'lgan odam jahiliyat o'limida o'libdi degan hadis. Buni sharhida o'sha hadisni shunday yozing, sharhini o'qing. Ibn Taymiyya aytganlarki, bu hadisning ma'nosi deganlar. Agar xilofat bo'lsa, haqiqiy ma'noda minhajun nubuvaga asoslangan xilofat bo'lsa, o'sha paytda o'sha xilofatga qo'l bermasdan bay'at qilmay o'lsa, shu gap bor deganlar. Uzursiz. Bor, haqiqiy ma'noda shunaqangi boshliq turibdi, siz boshliqqa itoat qilmasdan men alohida jamoat tuzaman desangiz, o'sha holat bo'ladi. Lekin yo'q bo'lsa-chi, yo'q bo'lsa o'zingiz ichingizdan bitta odamni mana shu odam xilofa deb saylab olmaysiz Hizb ut-Tahrirga o'xshab. Yo'q bo'lsa nima qilinadi desa, payg'ambar alayhi salatu vasallamning fitna haqidagi bir qancha hadislari bor. Jamoatni lozim tutish kerak. Ahli sunna val jamoaning manhaji, maslagi qatta ketyapti. Kimlar ahli sunna val jamoa? O'shalarning etagini mahkam ushlash kerak va shu asosda davom etish kerak.